Tasavvur qiling, siz dunyodagi eng katta klubga kelasiz. Millionlab muxlislar sizdan mo'jiza kutadi. Transfer narxi 100 million yevro. Lekin oradan vaqt o'tadi va siz afsona emas, umidsizlikka aylanasiz. Bugun biza shunaqa futbolchilardan top 5 tasini ko'rib chiqamiz. Demak, bizada bugun top 5 Real Madrid klubida o'ynab keta olmagan top futbolchilar. Tayyor bo'lsangiz videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Unda biz boshladik. Aytgancha, videoni boshlashdan oldin bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Mani sahifamdagi, mana shu YouTube sahifamda 500 ta obunachiga oz qoldi. Shuning uchun meni poddershka qilib kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Bu men uchun katta motivatsiya va katta yordam bergan bo'lardingiz. Unda endi boshlasak ham bo'ladi. 5-o'rinda o'sha mashhur braziliyalik Robinho. Robinho Realga kelishidan oldin uni yangi Pele deb atashgan edi. Texnikasi, driblingi shunchaki super edi. Realdagi muammolari esa intizom yo'q, barqarorlik yo'q va jamoaviy o'yinda sust. Natija esa ba'zi sehrli lahzalar bor, lekin doimiy emas va keyinchalik esa klubni tark etdi. Iqtidor yetarli edi, lekin aql va mas'uliyat unga yetishmadi. O'zi umuman Robinho yomon futbolchi emas edi, lekin Real Madrid darajasida unga barqarorlik, mental kuch, taktik intizom, liderlik shular yetishmadi. Shuning uchun u yulduz bo'lib keldi, lekin afsona bo'lib keta olmadi. To'rtinchi o'rin. To'g'risini aytsam, bu futbolchini ochilib ketishini men anchadan beri kutgandim. Va bu Luka Jovic. Luka Jovic Real Madridga katta umidlar bilan kelgan futbolchilardan biri edi. 2019-yilda u Eintracht Frankfurt klubidan taxminan 60 million yevroga sotib olindi. O'sha paytda Jovic Germaniya chempionatida ko'plab gollar urib, Yevropaning eng istiqbolli hujumchilaridan biri bo'lgan. Ammo Real Madridda u o'zini ko'rsata olmadi. Asosiy sabab bu Karim Benzema. Jovic doimiy tarkibga kira olmadi va kam o'yin amaliyotini oldi. Hujumchi uchun esa bu juda muhim omil. Bundan tashqari Jovicning o'yin uslubi Real Madrid tizimiga mos kelmadi. U jarima maydonida ko'proq pas kutadigan hujumchi edi. Real esa undan harakat va pressing talab qilardi. Kam o'yin, bosim va tanqidlar uning o'ziga bo'lgan ishonchini pasaytirdi. Xulosa qilib aytganda, Luka Jovic Real Madridda yomon futbolchi bo'lgani uchun emas, balki noto'g'ri tizim va kuchli raqobat sabab muvaffaqiyat qozona olmadi. Va 3-o'rin o'sha 2014-yilgi Jahon chempionatining oltin butsasi sohibi James Rodriguez. James Rodriguez 2014-yilgi Jahon chempionati kubogi oltin butsasi sovrinini qo'lga kiritgach, Real Madridga katta umidlar bilan kelgan edi. U o'zining birinchi mavsumida yaxshi o'ynadi, gollar ham urdi, lekin keyinchalik Ancelotti ketganidan so'ng Zidane bosh murabbiy bo'lganida, u jamoadagi strategik tizimga mos kelmasligi sabab ko'p o'yinlarni boshlang'ich tarkibda o'tkazmay qoldi. Zidane 4-3-3 tizimida ko'proq taktika va faol bosqichdagi yarim himoyachilarni afzal ko'rdi. James esa ko'proq kreativ hujumchi sifatida box to box tarzda energiya sarflashda qiynaldi. Shuning uchun u ba'zan o'yin vaqtini cheklangan holda zaxiradan tushirilib, o'zidan kutilgan daraja ko'rsata olmay qoldi. Natijada Real Madrid uni ijaraga berdi va keyinchalik tarkibda ko'proq barqaror o'rnini topa olmadi. Ikkinchi o'rin Braziliya yarim himoyasi afsonasi Ricardo Kaká.
Ricardo Kaka oltin to'pni olgan futbolchi. Undan keyin esa Ronaldo va Messining davri boshlangan. Lekin nega u Real Madridda porlay olmadi? 2009-yilda Kaka Real Madridga katta umidlar bilan keldi, ammo u kelgan paytda allaqachon tizza jarohati bor edi. Shu sababli uning tezligi va chaqqonligi kamaydi. Jamoada esa o'yin asosan Cristiano Ronaldo atrofiga qurildi va Kaka o'z o'rnini topa olmadi. Kaka Real Madridda yomon o'ynamagan, ammo jarohatlar va noto'g'ri vaqt uning Madriddagi faoliyatini to'liq ochilishiga yo'l qo'ymadi. Va nihoyat birinchi o'rinda o'sha belgiyalik ko'pchilik kutgan Eden Hazard. Eden Hazard bir paytlar dunyoning eng kuchli vingerlaridan biri edi. 2019-yilda Real Madrid Hazardni 100 million yevrodan ortiq summa evaziga sotib oldi. U Cristiano Ronaldoning vorisi sifatida ko'rilgan edi. Ammo ketma-ket jarohatlar, ayniqsa to'piq muammolari uning formasini yo'qqa chiqardi. Bundan tashqari jismoniy tayyorgarlik bilan bog'liq muammolar ham bo'ldi. Shu paytda Vinicius Junior kabi yoshlar porlab chiqdi. 4 mavsumda atiga 7 ta gol va Hazard Real Madrid tarixidagi eng omadsiz transferlardan biriga aylandi. U Real Madrid safida Copa del Rey, Chempionlar Ligasi kabi sovrinlarni yutgan bo'lsa ham muxlislar tomonidan hozirgacha kam eslanadi va omadsiz transfer ham deyiladi. Xo'sh, qani bu video sizga yoqdimi? Bu video haqidagi umuman barcha narsalar haqidagi fikringizni izohlarga yozib qoldiring va o'sha o'tgan videomizdagi futbolchi bu Cristiano Ronaldo edi. Bugun esa mana shu futbolchini toping va izohlarga yozib qoldiring. Birinchi bo'lib topgan 5 ta ishtirokchini keyingi videolarda olib chiqamiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying va kanalga obuna bo'lib qo'ying. Hali bundan-da qiziqarli videolar hali oldinda. Bizni kuzatishda davom eting. Hammaga rahmat. Ketkizgan vaqtingiz uchun ham rahmat. Xayr, salomat bo'ling.